Yaqin Sharqdagi so'nggi vaziyat. Rossiyada yurgan yurtdoshlarimiz diqqatiga. Biz sizga registratsiya va deportni tekshirishda ko'maklashamiz. Xizmatimiz ishonchli va sifatlidir. Murojaat uchun ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Vladimir Zelenskiy Dog'istonda yahudiylarga nisbatan qilingan ishlar odamni dahshatga soladi. Falastinda 4000 go'dak o'ldiriladi. Tiriklayin yoqib yuboriladi. Bu dahshat emas ekan. Dog'istonda bo'lgan hodisa dahshat emish, deydi Vladimir Zelenskiy. Isroil tashqi ishlar vazirligi va Netanyahu idorasi qo'shma bayonoti. Biz Rossiyadan isroilliklar va yahudiylarning xavfsizligini ta'minlashini kutamiz. Rossiya Isroil fuqarolarini tashlab qo'ymasligiga ishonamiz, deyiladi ushbu bayonotda. Dog'iston ichki ishlar vazirligi: aeroportdagi xavfsizlik kameralari tartibsizliklarda ishtirok etgan har bir shaxsni aniqlash uchun ishlatiladi. Kecha Dog'istonda olomon to'siqlarni buzib, Isroildan qochqinlar bo'lgan samolyotlarga bostirib kirishga urinishdi. Sahal chegarani kesib o'tish tunnelida Hamas a'zolarini yo'q qilganini ma'lum qildi. Isroil armiyasi mamlakat bilan chegaradagi Erez o'tish joyida G'azo sektoridagi tunneldan chiqqan bir necha terrorchilarni yo'q qilganini aytdi. Sahal Telegram kanalidagi postda aytilishicha, Isroillik harbiylar ular bilan tunneldan chiqib ketayotgan paytda to'qnash kelishgan. Erez G'azo sektorini Shimoliy Isroil bilan bog'laydi. Sahal postida alohida ta'kidlanishicha, ushbu o'tish orqali minglab g'azoliklar Isroilga ishlash yoki davolanish uchun kelgan. Hamas insonparvarlik postiga hujum qilish va hududdagi barcha isroilliklarni hamda falastinliklarga zarar yetkazish uchun Erez o'tish joyida tunnel qurgan deya qo'shimcha qildi Sahal o'z postida. Ommaviy axborot vositalari: Birlashgan Millatlar Tashkilotining Jahon oziq-ovqat dasturi aloqa va doimiy kirish muammolari tufayli G'azo sektoridagi barcha faoliyatini to'xtatishga majbur bo'ldi. Isroil bosh vaziri razvedka idorasini tanqid qilgani uchun uzr so'radi. Men nohaq edim. Matbuot anjumandan keyin gapirganlarim aytilmasligi kerak edi va buning uchun uzr so'rayman. Men barcha xavfsizlik kuchlari rahbarlarini, bosh shtab boshlig'ini, shuningdek Sahal qo'mondonlari va askarlarini frontda bo'lgan va o'z vatanlari uchun kurashayotganlarini qo'llab-quvvatlayman. Biz birgalikda g'alaba qozonamiz, deb yozdi Benjamin Netanyahu. Shimoliy Isroil yana Livandan raketa zarbasiga uchradi. Isroil mudofaa kuchlarining bildirishicha, Livandan shimoliy chegaradagi Dov tog'i hududiga bir necha raketa uchirilgan. U yerda harbiy pozitsiyalar kam va shaharlar o'rnashmagan. Sahal ma'lumotlariga ko'ra, barcha snaryadlar ochiq hududlarga tushgan. Natijada qurbonlar yo'q. Isroil qo'shinlari ham javob zarbalarini yo'llagan. G'azo sektoridagi Hamas yetakchisi urush boshlanganidan beri birinchi marta ochiq bayonot berdi. U Isroil qamoqxonalarida garovga olinganlarni jangarilarga almashtirishni taklif qilgan. Biz zudlik bilan mahbuslar almashinuvi bo'yicha bitim tuzishga tayyormiz. Bunda Isroil qamoqxonalaridagi barcha falastinlik mahbuslar evaziga Hamas qo'l ostidagi barcha mahbuslar ozod qilinadi, deya ta'kidladi Sinvar. BBC ta'kidlashchi, bu Sinvarning urush boshlangandan beri birinchi ommaviy bayonotidir. Sahal G'azo sektoridagi qo'shinlari sonini oshirmoqda. Isroil mudofaa kuchlari G'azo sektoridagi amaliyotlarni kengaytirish doirasida quruqlikdagi qo'shinlar sonini oshirdi. Dog'istondagi aeroport g'azablangan olomondan tozalangan va 6-noyabrgacha vaqtincha parvozlarni qabul qilmaydi. Turkiyada respublika e'lon qilinganining 100 yilligi munosabati bilan tarixda ilk bor 100 ta jangovar kema Bosfor bo'g'ozida harakatlanadi. Eron rahbari Ibrohim Raisi Isroil o'z harakatlari bilan qizil chiziqlarni bosib o'tgani va boshqalarini chora ko'rishga majbur qilayotganini ta'kidladi. Washington bizdan hech narsa qilmaslikni so'rayapti, lekin o'zi Isroilni har tomonlama qo'llab-quvvatlamoqda. AQSh qarshilik o'qiga messej jo'natdi, biroq jang maydoni aniq javobni oldi, deb yozgan Raisi o'zining Twitter sahifasida. Ukraina uchun yangi xavf. U Hamas va G'azo sektoriga qarshi urushda Isroil tomonida bo'ldi. Washington Post. Ukraina rahbari Vladimir Zelenskiyning Isroilni zudlik bilan va qat'iy qo'llab-quvvatlashi Kiyevni arab va musulmon mamlakatlarida qo'llab-quvvatlashga erishish uchun deyarli bir yil davomida etgan sa'y-harakatlarini
xavf ostiga qo'ydi. Ammo ba'zi ekspertlarning ta'kidlashicha, Isroil allaqachon Ukrainaga o'zaro yordam bermoqchi emasligini aniq aytgan, deb yozadi Amerika nashri. Saudiya Arabistoni mudofaa vaziri Khalid bin Salmon bugun Washingtonga uchadi. U Pentagon rahbari Lloyd Austin, davlat kotibi Antony Blinken va milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchi Jake Sullivan bilan uchrashishni rejalashtirgan. Tomonlar G'azo sektoridagi vaziyatni ham muhokama qilishadi. Isroil G'azoda quruqlikdagi keng ko'lamli amaliyot rejalarini to'xtatdi va AQSh bilan kelishgan holda bir necha cheklovlar bilan almashtirdi. New York Times. G'azo sektorida internet aloqasi tiklanmoqda. G'azo sektorida telefon va internet aloqalari bosqichma-bosqich tiklanmoqda, deb xabar beradi Netblogs. G'azodagi ba'zi jurnalistlar ham telefonda qo'ng'iroq qilish va ijtimoiy tarmoqlarga kirish imkoniga ega bo'lishlari haqida xabar berishdi.